Savol. Hadis va hayot kitobining 16-17 juzlarida bosh kiyimsiz o'qilgan namoz makruh deyilgan. Bu makruhi tahrimiymi yoki? Xo'p, hadisi hayot, hadis va hayot degan kitobdagi o'sha gap 1400 yildan beri yozilayotgan kitoblardan ko'chirilgan. Hamma fuqarolar kim bo'lishidan qat'iy nazar yalonbosh namoz o'qish makruh deyishgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom, sahobai kiromlar, tobiinlar, tabaa tobiinlar, mujtahid ulamolar, undan keyin kelgan ularning shogirdlari hech qachon bosh yalang namoz o'qishmagan. Tushunarlimi? Shuning uchun makruh deyiladi. Beodoblik deganlari ham bor. Lekin shu bilan yana aytib qo'yaylikki, yalonbosh namoz o'qigan do'ppi kiyib olib namoz o'qimagandan afzal. Tushunarlimi? Do'ppi kiyib namoz o'qimay yurganga hech kim indamaydi. Nimaga namoz o'qimayapsan demaydi. Do'ppi kiymay masjidga kirib namoz o'qiyotgan bolalarni so'kishadi. Shuning uchun yoshlardan, do'ppi kiymaganlardan iltimos, ana bu cho'ntakka solib yuradigan do'ppini qilib olinglar, nimaga kirganda kiyasizlar namozga. O'sha mukammal bo'ladi namozinglar. Odobini ham o'rniga qo'ygan bo'lasizlar. Makruhlik ko'tariladi, nihoyatda yaxshi bo'ladi. Men hech qachon do'ppi kiymagan odam masjidga kirmasin degan gapga qo'shila olmayman, qo'shilmayman. Lekin tushunish kerak, tushunish kerak. O'sha ulug'larimiz shu holda bo'lganlaridan keyin mana ko'raylik. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom hech qachon bosh yalang namoz o'qiganlarni birov ko'rmaganlar, illa haj yoki umraga ihrom bog'lagan bo'lsalar. Bittasi ma'mulan tortishyapti, internetda tortishyapti. Ana shu hozir bu savolda o'qilgan nima? Siz bosh yalang namoz o'qish makruh debsiz. Manga gapingizni rostligini Qur'onning oyati bilan yoki sahih hadis bilan isbotlab bering. Agar bosh yalang namoz o'qish makruh bo'lsa, hajda bosh yalang yurilmas edi. Umrada bosh yalang yurilmas edi, deyapti. Keyin men aytdim, to'g'ri. Lekin hajda, umrada bosh yalang yurishni o'zi ibodat. U ko'rsatmalar bilan kelgan. Lekin Rasul akram alayhissalotu vassalom, sahobalar, tobiinlar va o'tgan ulamolarni, fuzarolarni hammalardan birortasi oddiy holatda bosh yalang namoz o'qiganini birov ko'rgani yo'q. Mana shundan hujjat kelgan. Shu bilan birga haligindek bosh yalang namoz o'qisa namozi qabul bo'lmaydi degan gap ham yo'q. Makruh va beodoblik degan ma'no nima? Taqvim bor. Taqdirlash ma'nosida. Shu boshqa unaqa juda ortiqcha urush janjalga yetadigan darajadagi masala emas.